yaxshi o'radi namozni. Ya'ni boshqalarga qanaqa qilgan ma'no deb tushunamadi, chunki odam shu bilan o'qotgan bo'lsa, bu yerda har kim yo'lib javobni ketib, barcha bo'lib ketib qoladi. O'shanga o'sha jahli namozni, bu jahli o'qish shart emas. Misol uchun uni ixtiyor bor-ku, o'shani o'zi bu jamoatga tegishli savol. Bitta masjidda jami masjid bo'ladigan bo'lsa, bitta jamoatdan keyin jamoat qilmaslik kerak. Hamma o'zi alohida o'qib o'qish kerak. Nimaga desa, bir qancha sabablar bor. Bittasi birinchi jamoani hurmatini saqlash bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam jamoat bilan o'qilgan namozni 25, bir rivoyatda 27 daraja ajri baland deganlar. Agar o'sha jamoatga targ'ib qilinmasa, o'zim borib keyin o'qib olaveraman-ku deb odamlar ikkinchi, uchinchi jamoat bo'laveradi-da. Buni makruh degan bizda Hanafiylar. Hanbaliylarda joiz emas. Birinchi jamoatdan keyin jamoat qildirmaydi. Alohida o'qiydi har kim. Alohida o'qigandan keyin maxfiy o'qiydi-da. Jahriy o'qish nima uchun kerak? Imomga kerak u. Imom orqadagilarga imomat bo'lganligi uchun jahriy o'qiydi. Demak, endi yo'l-yo'l ekan masjidlardachi, mana butga o'xshagan masjidlarda, butlarda bo'laveradi. Faqat nima qilish kerak? Birinchi jamoat o'qib bo'ldi, ikkinchi jamoat kelyapti, jamoat bilan o'qiyapti. U o'qiyversin, mana bunga o'xshagan yo'l-yo'l ekan masjidlarda. Asosiy masjid emas, mahalliy masjidlar misol uchun. Faqat bitta masjidda ikkita jamoat bo'lib qolmasin. Birinchi jamoatni himoya qilishning yana bitta zaruriy tomoni imom tanlash muammo bo'lib qoladi-da. Hammaning qiroati saviyali bo'lganda tashvish yo'q. Lekin ba'zida ba'zi odam o'tadi namozga. Qiroatini eshitasiz, Qur'ondagi yo'q oyatlarni o'qiyotgan bo'ladi. Unaqa oyat bo'lmaydi. Lekin o'qiyotgan bo'ladi, oldinga chiqib oladi-da. Orqaga, yonbergiga qaramaydi ham. U mas'uliyatli ish. Iqtido qilay desangiz, namozingiz namoz bo'lmaydi. Qilmay desangiz, alohida jamoat qilib bo'lmaydi. Yana bitta. Kutish kerak bo'ladi. Kutsangiz, ba'zilar nimaga iqtido qilmadingiz deydi. Xullas, eng shikal bizda o'zi hamas. Alloh isloq qilsin. Lekin jami masjidlarda ikkinchi jamoat qilmagan yaxshi. Tushunadingizmi? Xo'p. Alaykum assalom, rahmatulloh. Namozi vaqtlari degan masala savolim bor edi. Ya'ni mana misol uchun peshin namozi soat 12:30 da kiradigan bo'lsa, vaqti